demak 999 ga qo'shamiz 445 ni. yig'indini hisoblang 999 ga qo'shamiz 445 ni. Buni beshni tagma tag usulda demak qo'shib chiqishimiz kerak 999 ga to'qson qo'shyapmiz demak 445 ni, qirq beshni ya'ni ko'rib turganlaringdek mana shu o'ngdan chapga qarab ko'chirib o'zi aslida buni osha ikklasi ha uch xonali son bo'lgani uchun shunday kochirib olsa ham bo'ladi lekin o'ngdan chapga qarab ko'chirsalaring oson bo'ladi ya'ni aniq bo'ladi va to'g'ri bo'ladi javobham ho'p to'qqizga beshni qo'shsak demak o'n to'rt bo'ladi o'sha o'n to'rtning o'ng tomonidagi to'rtni yozdim birini esa eslab qoldim to'qqizga demak to'rtni qo'shsak o'n uch bo'ladi o'n uchga mana bu birni qo'shadigan bo'lsak o'n to'rt bo'ladi o'sha o'ng tomonidagi to'rtni yozaman birini esa eslab qolaman undan keyin to'qqizga to'rtni qo'shadigan bo'lsak o'n uch bo'ladi mana bu bilan u o'n to'rtga aylanadi demak bizda to'g'ri javob bir ming to'rt yuz qirq to'rt bir ming to'rt yuz qirq to'rt mana shunday to'g'ri javob bor